Mamlakatimizning eng katta hududlaridan biri hisoblangan Toshkent viloyati o'zida 22 ta tuman va shaharni birlashtiradi. Aholisi esa qariyb 3 millionga yaqin. Hududda 4 ta sektor tomonidan reja bo'yicha aholi muammolarini o'rganish hamda ularga yechim topish maqsadida sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Bo'stonliq tumanida o'tgan ana shunday xalq bilan muloqotdan muxbirimiz xabar qiladi. Bugungi tub islohotlardan asosiy maqsad xalqimizning turmush darajasini oshirish, aholining farovon yashashi uchun munosib shart-sharoit yaratishga qaratilgan. Toshkent viloyatida ham xalq bilan muloqot qilib, o'rtaga tashlangan masalalarni ijobiy hal etishga ustuvor vazifa sifatida e'tibor berilyapti. Bu gal ham shunday bo'ldi. Birinchi sektor boshlig'ining Bo'stonliq tumanida tashkil qilingan sayyor qabuliga kelgan fuqarolar mavjud muammolarning ijobiy hal etilishiga to'liq umid va ishonch hosil qilishdi. Muloqotda 200 nafardan ortiq fuqaro, viloyat, tuman, korxona va tashkilotlar rahbarlari mas'ul xodimlar ishtirok etishdi. Unda tadbirkorlik, uy-joy, kommunal tibbiy xizmat ko'rsatish sohalariga oid, shuningdek, moddiy yordam va kredit olish masalalaridagi murojaatlar tinglandi. Bu jarayonda mutasaddi tashkilotlar rahbarlari jalb etilib, muammoni qisqa vaqt ichida hal etishga e'tibor qaratildi. Chinor mahalla fuqarolar yig'ini hududidan keldim. Kelishimdan sabab asosiy oqibiyotgan behudiga oqibiyotgan suvni tartibga solish, bizning mahallamizdan oqayotgan suvni yillar davomida hech kim nazarga olmasdan uni chorasini ko'rmadi. O'shaning uchun majbur bo'ldim kelishga. Keyingi masala, men mas'uliyati cheklangan jamiyatida ta'sischi bo'lib hisoblanaman. O'sha mas'uliyati cheklangan jamiyatda ixtiyorida 17 xonadan iborat qurilishi tugallangan bir qavatli binoyimiz bor. Shuni sherikchilik asosida tibbiyot boshqarmasi yo bo'limlariga ijaraga berib foydalanishni yo'lga qo'yish edi. Chunki aholi diagnostikaga o'tish uchun borish uchun Bo'stonliqqa, Chirchiqqa, Toshkent shahriga borib o'sha o'zini diagnostika qilib tekshirib kelishga majbur. Agarda shu narsa shu yerda ochilsa, insonlarni aholini mushkuli oson bo'ladi degan maqsadda bu masalani ko'tardi. Ikkala masala bo'yicha ham tegishli idoralar rahbarlariga ko'rsatma berdi. O'ylaymanki, bu ham yechimini topadi. Men Bo'stonliq tumani G'azalkent shahrida Ozodbek Sarbon transport korxonasini ta'sischiman. Korxonada 86 ta transport vositalari bo'lib, Chirchiq-G'azalkent yo'nalishida qatnaymiz. Lekin bu Chirchiq-G'azalkent yo'nalishimizda noqonuniy yo'lovchi tashish bilan shug'ullanayotgan fuqarolar, transportlar bizani qiynab kelayotgan edi. O'tgan safar sektor boshlig'i qabuliga murojaat qilgan edim. Bizani muammolarimiz o'rganib chiqib, tegishli organlar bilan birgalikda bizani muammolarimiz ko'rib chiqilib, barcha muammolarimiz bartaraf qilindi. Shu bugungi kunga kelib, transportlarimiz emin erkin harakat qilib, naqd pul tushumlarimiz ko'paydi, soliq to'lovlarimiz oshdi. Shuning uchun bugungi sektor qabuliga o'zimni minnatdorchiligimni bildirgani keldim. Qabul jarayonida nogironligi bo'lgan shaxslarning murojaatlariga alohida e'tibor qaratildi. Masalan, fuqaro Jasur Jumayev Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rasomchilik va dizayn institutida o'qituvchilik qiladi. Uning noyob qobiliyati bo'lib, yoshligidan hunarmandchilikka qiziqadi va o'zining ana shu hunari orqali dunyoning ko'plab davlatlarida bo'lgan. Jasurning niyati o'zi tug'ilib o'sgan Sijjak qishlog'ida hunarmandchilik sohasida to'garak tashkil etish va kasbining sir asrorlarini yoshlarga o'rgatish. Ammo bu yo'nalishdagi biznes rejani amalga oshirishda hunarmand joy masalasida qiynalgan. O'zim kasbim somon san'ati ustasi, somon orqali kartinalar yarataman. O'zimni qalbimda, ichimda tug'ilgan bitta savol bor edi. O'zimni ona qishlog'imda qandaydir hunarmandchilik markazi yaratish. Bu Sijjak qishlog'ida. Sijjak qishlog'ida yaratish maqsadida 2015-yil mahalla fuqarolar yig'iniga taklif bilan chiqqanimda menga o'sha zaxiradagi yerni ko'rsatgandi, taklifimni inobatga olib va men bu o'sha yer masalasi bo'yicha tuman hokimligiga 4 yil mobaynida murojaat qilgandim. Murojaatim hal bo'lmay kelayotgandi. Bugun mana birinchi sektor rahbari tumanimizga kelib sayyor qabul qilganlarida o'sha qabuliga yozilib borib o'zimni taklifimni, o'zimni loyihamni ko'rsatganimni tushuntirib berganimda ularga yoqib ma'qulladilar. Sayyor qabuldan so'ng birinchi sektor boshlig'i ishchi guruhi bilan Jasur Jumayevning oilaviy sharoiti bilan tanishdi. Hunarmandchilik faoliyati uchun so'ragan yer maydonini ko'zdan kechirdi. Mana ko'rib turganingizdek qaror oldim. Quvonchim cheksiz, juda ham kutilmagan kun, vaqt bo'ldi men uchun. Sababi uchrashib o'zimni muammoyimni aytganimda 2 soatdagina o'sha muammomni yechimi topildi, hattoki qo'limga uyimga qarorimni olib kelib berishdi. Bundan juda ham
Xursandman. Hunarmandchilik san'at sirlarini yoshlarga o'rgatib, bildirilgan ishonchni oqlashga harakat qilaman. Shuni alohida qayd etish lozimki, sektorlar vakillari shu tariqa uyma-uy yurib, fuqarolarning dardu tashvishlarini o'rganishmoqda. Tahlillar esa davlat idoralari rahbarlarining xalqqa yanada yaqinroq bo'lishi zarurligini ko'rsatyapti. Hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar faoliyatini yo'lga qo'yishdan asosiy maqsad ham ana shunda, xalqimizning hayotdan roziligini olishga qaratilgan.